Baqara surasidagi eng muhim oyatlardan bir guruhi haj haqida. Yoki ikkinchi so'z, ikkinchi jihatdan. Haj haqidagi oyatlarning katta qismi Baqarada keladi, yana bir qismi Haj surasida keladi. Bo'ldi. Lekin asosiy hukmlar, hajga doir hukmlar Baqara surasida keladi. Hajning fazilati, hajda qilinadigan amallar, hajning ado etish yo'sinlari, qurbonlik masalalari va hokazo aynan mana shu haj haqida oyatlar ushbu Baqara surasidan o'rin olgan. Al-hajj ashhurun ma'lumat. Haj bir necha oyat, bir necha ma'lum oylarda bo'ladi. Ma'lum muddatga cheklangan. Faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kimga haj farz bo'lsa, mana shu oylarda. U beposhna so'z so'zlamasin. Fosiqlik qilmasin. Hajda birov bilan tortishmasin. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى حاجه كتياتم هم ازواقات غاملي تورم اون بلاسلار غاملاشنا غاملنگلار لكن ان يخشي زاد راهيليلر ان يخشي غاملگانيلر بو تقوى بوسن واتقون يا اولي الالباب من دن قرقين لن اي اقل ايالار ديلد بو Haj oyatlar orasida biz hammamiz qiladigan Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar oyati mana shu haj orasida kelgan. Unda aytiladiki, hajga borganlar dunyoni ham ba'zi birlar faqat dunyoni so'raydi. Ularga dunyo beriladi, oxirat yo'q. Lekin yana ikkinchi bir kishilar bor. Ular dunyoni ham oxiratni ham so'raydi. Ana ularga ular do'zaxdan azob so'raydi. Robbana atina fid dunya hasana. Robbimiz bizga dunyoda ham yaxshilik ber. Va fil oxirati hasana oxiratda ham yaxshilik ber va bizni do'zax azobidan qutqar asragin deb so'rashadi. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Ana ularga qilgan amallaridan nasiba bor. Ya'ni dunyoda ham oxiratda ham ularga nasibasi beriladi.